Hammaga salom. Bugungi vlogim Las Vegasga bo'lgan sayohatim haqida bo'ladi. Sayohat 2,5 soat davom etadi. Seattledan Las Vegasga uchish narxlari $200 dan boshlanadi. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Ko'rishda davom etinglar. Biz bugun bunaqa taco joyiga kelyapmiz hozir. Meksikancha takolar Las Vegasda eng zo'ri, chunki menimcha bu yerda asl meksikanlar juda ham ko'p. Sizga yoqqani uchun yana 3 etdik. Aeroportdan tushishim bilan qornim ochgani uchun birinchi ovqatlanadigan joy qidirdik. Taco Place degan joy topdik. O'sha yoqqa ovqatlanish uchun keldik. Bu men bir haftaga olgan otelli ichi piramida deb nomlanadi. O'shaning uchun ichlari ham piramidadagi qurilgan. Har xil xonalar, zinalar. Kuniga $160 dan bo'ladi. Boshqa dunyo otellariga solishtirganda Las Vegas otellarining hammasining ichida muzeylar, shoular, magazinlar har bitta otel ichida joylashgan bo'ladi. Va yana qiziq faktlardan bittasi, otellar bir-biriga juda ham yonma-yon joylashgan bo'ladi. Xona kaliti bilan boshqa otellarga borib parkovkasi va basseynlaridan foydalansa bo'ladi. O'shanda ekstra pul to'lab o'tirilmaydi. Chunki parkovkalar juda ham qimmat, soatiga $20 dan bo'lishi mumkin. Senlar hozir bizga mana kartani ishlatib, bu yoqqa kirib boramiz. Cho'mila olmaymiz chunki уже soat tugab qoldi, lekin ertalarga уже kelsak bo'ladi. Otel Mandalay degan. Shu otelga kelamiz ertaga xohlasa. Bu yerda ko'p otellarning maketlari har xil shaharlardan olingan. Parij, Disneyland, Piramida, New York, har bitta shaharga bemalol otel bo'ylab kirib borsanglar bo'ladi. Ishlari ham xuddi o'sha shaharga moslab stilda qurilgan. Biz hozir Caesar otelining ichidamiz. Ichida har xil brendli magazinlar joylashgan. Hamma brendni bitta topsanglar bo'ladi. Hozir biz Apple magazinga kirib iPhone'larni ko'rmoqchimiz. 17 Pro'larni ko'rib, agar yoqsa sotib ham olamiz. Bizning otelda ko'proq muzey, shoular bor. Magazinlar juda ham kam. Bu otelda magazinlar ko'proq. Rangi серый, chiroyli tsvet. Bu 17 Pro'ni o'zi sal kichkinaroq bo'lar ekan. Mana. Bu oranjeviysi. Такой благородный цвет chiqargan. Mana bu Max и голубой. Голубой mana kiyimga mos. This is голубой. Oqini unpacking qilamiz. Ko'ramiz narsalarni. Bunaqa bokslar chiqibdi. $50, $35 ga, $60lar, $39 ga. Summer Friday mana chiqil rangli pomadasi $8 dan. O'zi $74 bo'lar ekan. Ranglarini bunaqa ochib ko'rsa bo'ladi. Nihoyat mana koreyskiy brend ham kirib kelgan. Barrier kremi juda ham yaxshi, rekomendatsiya qilaman kelasizlar. Mana narxlari $32. Mistadan olmoqchi bo'lgan edim. Nasib ko'rsa.
Bu eng dunyodagi qimmat krem. Mana mashinasi $305. To'g'risi orqaga qarab yoshlattirib bermaydi. Shuning uchun ne stoydi deb o'ylayman. Mana Agustin Barder o'zi mana shuni formulasini o'ylab topgan. Tachan kremlarni ham juda maqtashadi, lekin $72. Bilmadim, stoyitmi yo'qmi? Ishlatib ko'rmaganman. Mana mashinasi. Bokslar ham bor ekan, $32 dan juda ham yaxshi. Birinchisi penka, krem, serumlari. Keyin mana shu maskadan bekorga hype zo'r emas ekan, ishlatib ko'rgan edim. Reально zo'r ekan, prям. Menga ko'p maskalar narsa toshtirib yuboradi, lekin bu toshtirib yubormadi. Mana mana shu sprey ham juda ham populyarный. Zo'r sepilar ekan lekin. Mana bu Barrier kremi. Hozir ko'ramiz. Mana bu qalamlari, mana bu timeline. Bu bitta qopda hosila. Конечно, narxlari $25 dan ekan, qulashlari. Bu qalamlari, lip treatmentlari. Bu mana chuqur rangi anaqasini blesklari. Mana bu serumi Rotkini olgandan ko'ra $14 ga mashina olish yaxshiroq, chunki mashina ko'rganman, reально zo'r. Увлажнять qiladi. Har bitta otelda o'zining jimi bor. Shuning uchun men haftada 2 marta borayotganim uchun bu hafta qoldirgim kelmadi. Shuning uchun jimga keldim. Bu dunyodagi eng mashhur otellardan biri Bellagio deyiladi. Juda ham mashhur. Menimcha qaysidir koreyskiy filmni ham shu otelga olib kelgan edi. O'zbekistonda juda ham mashhur bo'lgan edi. Restoranga keldik, hozir ovqatlanamiz. Bu menyusi. Vinolar bu yo'lda, vinolarga qaramaymiz. Asosan ovqatlarga qaraymiz. Shotda Aleksana Sezar salati eng mazalisi. Biz mana bu shortribdan oldik. Keyin Sezar salat eng zo'ri. Qo'tsam qopda bo'ya. Mana qo'limni solishtirganda. Hozir sizlarga Zara'ni ichini obzor qilib beraman. Kolleksiyalar kelibdi. Shunda kojalar. Sumkalar. Bu Bellagio otelini birinchi ko'rsatgan mashhur otelimni ichidagi magazinlar, brendoviy hammasi. Lekin bundan oldingi ko'rsatgan magazinlarimdan bularning narxlari ancha baland. Las Vegasda qancha otel narxi baland bo'lsa, ichidagi magazinlar sho'li ham o'shanga qarab qimmatlashaveradi. Ovqatlar ham bir xil. Hozir hot-dog bilan anaqa olamiz. Kelgan restoran. Teradan chiqib ketyapmiz. Hammaga salom. Bugun biz Costco'ga keldik. Costco bu Amerikani Optivega. Hamma katta narsalarni shu yerdan olsanglar bo'ladi. Mana go'shtlar beriladi.
restoranlarning menyusi $36 mana shuncha narsa olsanglar bo'ladi. 46, 69 и arzoni piyoda. $29 boshlanadi. Kishiga shuncha ovqat. To'yguningizchi hammaga salom. Bugunimizda Enzo pizza sotadigan joyga ketamiz. Mana otellardan hozir chiqib boramiz. To'g'rimizda Disneylandga. Mana bu piramidani ichi. Disneyland. Mana bu zamak. F1 driversi kelgan, bularga show bo'ladi hozir. Qizlarga joyladik. Mana bironta joylari. Mana hozir metroga keldik. Hozir metroga o'tirib, Kantaga boramiz. Aria degan oteli Las Vegasda. Biz hozir metroga o'tirib, Bellagio'ga boramiz. Las Vegasda o'zi turistlarga mo'ljallangan shaharsasi juda ham kichkina, metrolarda yursa bo'ladi. No, agar piyoda yuraman desanglar, yarim soatdan uzoq bo'lmaydi. Hamma joy bir-biriga juda ham yaqin joylashgan. Bizda trip bugunga tugadi. Hammani ertaga ko'rishguncha xayr.